Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidamiz. Xudo xolasa sotuvimizga sigir ishqozlariga nasldor Greenford xunajilarimiz kelgan. Hammasi bo'g'oz ekan. Hammasini bir-bir sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Tuqqanni olaman degan kalamizga tayyor tuqqani ham bor ekan. Mickey Mouse bugun ertalab tuqqan. Greenford tuqqanlari bor, Ablikol buqalarimiz bor ekan. Hammasini sizlarga chiroyli qilib qo'ldan kelgancha ko'rsatib beramiz. Bugungi sanamiz 18-aprel haftaning payshanba kuni. Xudo xolasa sigir oluvchilar, xudo xolasa kelaverasizlar. Mana shu yerdan boshlaymiz. Akalar, mana shu molimiz Mickey Mouse ekan. Ikkinchi qoringa menimcha tuqqan bo'lsa kerak. Birmi, endi ikkimi. Bugun ertalab tug'ibdi mana shu molimiz mana. Xora, ona bola sigirimiz. Bolasi xunajinchi ekan. Yo'ldoshlari xudo xolasa endi mana tushyapti. Jami bo'lib mollarimiz ko'p. Optim olaman deganga yumshatib chiroyli qilib beriladi. Agar donalab olamansangiz, ularni ham narxini sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Hammasi bo'g'oz ekan. Ablikol buqoshqozlari bo'lsa, ablikollarimizni ko'rsatamiz. Toza semental buqa ham bor ekan. Bir dona u ham sotilar ekan. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'raverasizlar. Ma'qul kelib qolsa, xudo xolasa kelib mollarimizni ko'rib olishlari mumkin. Tepasida gaplashamiz demak, semental buqani. Faqatgina mana bitta ikkitasi sotilmasa ekan, mana katta semental. Keyin ichida yana bitta qora ozgin shoxlar bilan bittasi buqani sotilmas ekan. Qolgan hamma sotilar ekan. Mana bu yerda hurmatli obunachilar tuqqan variantlari mana bolalar bilan. Oldi tug'yapti ekan. Oldi tug'yapti ekan mana. Ablikol buqoshqozlariga ablikollarimizni ham tashqariga olib chiqib, yurgizib, narx-navolar bilan tanishtiramiz. Limuzinga o'xshaganlari ham bor ekan, turibdi ekanlar mana. Ko'ryapsizlarmi? Pashta limuzinni qoni bor o'shalar mana. Demak, mana shu yerdan boshlaymiz hozir Greenfordlardan. Ona sigirimiz bugun ertalab tuqqan, suvsagan, mana suvlarini ichyapti. Ketdi, mana shu yerdan boshlaymiz. Eng kecha 5 oylik bo'g'oz ekan akalar, oldi tug'yapti o'sha. Narxlari lekin o'ta bomba. Hozir eshitib o'zlang fikrlaringni kommentariyada qoldiraverasiz. Ikkinchi qorinlar, birinchi qorinlar bo'g'oz ekan bular hammasi. Aka, mana shu yerdan olib chiqamizmi? Mana shu yerdan chiqaraylik. Bitta ko'rsatib beraylik. Obunachilarga ekranda nomerlarda telegram bor ekanlar, aloqaga chiqsalaring akamiz sizlar bilan suhbat quradi. Qani, bismillahi rohmanir rohim, ishdan chiqaramiz hozir. Mana eng kechi 5 oylik bo'g'oz ekan bular hozir. Oldi уже ko'rilanki tug'yapti mana. Mickey Mouse tug'di. Bolasiga xavotirdan qarang. Mana sigirni qarang. Hammasi bolasiga mehribon bo'lar ekan. O'zimizni sigirlardek mehribon. Qani, chiqib olinglar. Voy malades. Mana qizil angus so'raganlarga ekan, qizil angus ham bor ekan ichida. Qani, chiqinglar. Nemish? Ketdi mana akalar. Mickey Mouse, mana shu ham bo'g'oz. Bu yerda hammasi bo'g'oz ekan. Kelib doktorlar bilan nima deydi, tekshirib ko'rib olishni tavsiya qilamiz. Endi qaysi biridir bo'g'oz bo'lmay qolgan bo'lishi ham mumkin, bilib olmaydi. Mana semental. Mana jonivorlar, mashalloh. Mana. Sekin shoshilmanglar. Pastga tushyapti, tip. Tak. Bir mazza qilib olinglar. Qolgani mayli qolaversin ham aka, hech narsa emas. Qoraligini qarang bularni, o'tishini. Ha, jonivorlar. Akalar, buqacha tug'ib bersa, nur ustiga nur, boqib katta qilib olasizlar, sutga to'ydirib degandek. Mana bu yerda hozir jami bir 30 tajaga yaqin ekan. 30 tami nechta bo'lsa endi, sanog'i yo'q. Sanog'ini men o'zim to'shni bilmayman. Telefon orqali bog'langanda bilib olasiz sonini. Mana qaranglar, mana. O'tdi xo'ramonlar. Voy, voy, suvishmanglar. O'tdi xo'ramonlar. Qolgani qolaversin, brat. Necha? Pullari o'ta yengil, akalar. Mana shu yerda mana hozir bu yerda nechta bor aka? Сколько есть здесь? Есть. 40. 40 да? 39. 39, 39 ta 40 ta atrofida ekan. Tuqqani bilan qo'shilib shu 39 yo 40 ta 40 dan oshiq shu atrofida ekan. Hurmatli obunachilar,
Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, hammasi bo'g'oz 5 oylikdan oldi tug'yapti o'zi mana. Bir joyda olganga akalar, g'idetda shu 13 million, 12 million atrofida qilib beraman dedi egalari. Telefon orqali gaplashib, bog'lanib, bemalol xarid qilib olishlaring mumkin. Tanlab olishga 14 milliondan 15 milliongacha aytilyapti narxlari. Xudo xolsa kelinglar, faqatgina mana bu bitta tuqqani, mana bu, mana. Mana mana shunisi 17 million so'm ekan akalar. Tuqqani sal qimmatroq bo'lar ekan. 17 million bo'lsa, savdo qolasizlar mana. Tayyor ona bola. Ichkarida tuqqani ham shu 16-17 million atrofida ekan. Xudo xolsa kelsalaring, ishlaring bitib ketaveradi, soni ko'p. Nasldor olaman deganlarga xo'ramon qarang, yishini qarang bular. Juda xo'ramon qarang. 1.30 ga yaqin bo'ylari bor. Kulcha olishni ham mumkin, qiziqqanlar. Mana mana shu mollarimiz hammasi bo'g'oz, xudo xolsa kelaverasizlar. Avlikollarni ham olib chiqamiz hozir, ularni ham narxi bilan tanishtirib. Birinchi qo'lakalarimiz sog'lom mollar, sizlarga tavsiya qilamiz, kelaverasizlar. Hozir sherigini olib chiqamiz bular buqalarni. Aka, hozir bularni qamaymiz, avlikollarni olib chiqamiz. Buna tomonlashdan sekin qamayapmiz, xudo xolasi sekin. Bir mazza qilib oldinglar. Narxlari hurmatli tomonlashlar, bir joyda olganga 12,5 milliondan grimfurtlarimiz aytilyapti. Hurmatli do'stlar, donalab olishga 17 milliongacha bo'ladi. Xudo xolasi kelinglar, hammasi nasldor grimfurt sigirlarimiz. To'q bo'g'oz ekanda, keyin xudo xolasi uji yaqin kunlarda tug'an mashinalar yerin sotdi. Hurmatli obunachilar, avlikollarimizni ko'rsatib qo'yamiz endi xudo xolasi mana. Avlikollarimiz shu 20 tadan sal oshiroq ekan. Mana shu ko'rib turgan avlikollarning hammasi sotilar ekan. Faqatgina xo'p, bitta ikkita buqamiz sotilmas ekan mana qoramiz hamda mana simmetral buqa sotilmas ekan. Qolgan avlikollarimiz sotilar ekan. Tanlov olishga hurmatli obunachilar 15 million so'mgacha ekan tanlab olishga, agar bir joyda olganga 13 milliondan qilib berilar ekan. 12,5 milliondan bermagan ekan ancha oldin bir joyda hammasini. 13 dan bo'lsa bir joyda berar ekan. Tanlab olishga 15 milliongacha. Xudo xolasa kelaverasizlar. Kelganda yer sog'lig'ini ko'rib olinglar, hammaga omad tilab qolamiz. Xudo xolasa kelaverasizlar.